Men stomatologiya sohasida ishlatiladigan materiallar sotish bilan shug'ullanaman. Savolim, bizni sohamizda implant qo'yish operatsiyasi vaqtida suyak yetishmovchiligi bo'ladi. Biz shunda yetishmovchilikni oldini olish uchun maxsus tayyorlangan suyaklardan foydalanamiz. Suyaklar hayvonning, ya'ni buqa va cho'chqa va odamning suyakidan bo'ladi. Eng samaralisi odam suyagidan tayyorlangani. Shariatimizda operatsiya uchun odam a'zolaridan foydalanishga ruxsat bormi? Albatta, bu narsalar chetdan g'ayridin davlatlardan keltiriladi. Demak, bu yerda o'sha tish shifokorlari bilib qo'ysinlarki, yasama tishlar qo'yishlikda yoki insonning suyagiga o'sha narsani ulab yuborishlikda nima bo'lsa ham o'sha holdan foydalanishda to'ng'izlikdan foydalanib bo'lmaydi. Bu yerda ham to'ng'izlik kelyapti. Keyin odamniki ham kelyapti. Ikkalasini ham foydalanib bo'lmaydi, aytdik. To'ng'izniki zoti najas bo'lganligi uchun foydalanib bo'lmaydi. Ha? Insonnikichi zoti mukarram bo'lganligi uchun foydalanib bo'lmaydi. Nimaga? Agar insonnikidan foydalansa bo'laveradi desa, insonlar bor-bor ko'milmay qo'yadi. Ko'mmasdan turib uni go'shini shilib olib, suyagidan foydalanish boshlanadi. Unda insonning mukarramligi qolmaydi. Inson a'zolari bilan birgalikda komil holda ko'milish kerak, dafn qilinish kerak. Avvalgi darsda aytib o'tdik, istisno tariqasida kimdir, masalan, bir fojia bilan vafot etyapti, yuragi sog'lom edi. Bir inson bo'ldi, yuragi chatoq. Shunga shifokor aytsa, mabodo sen baribir ketyapsan endi. Shu yuragingni mana odamga berasanmi, yashab qolsa desa, roziman, men o'lganimdan keyin yuragimni olaveringlar desa, o'zini roziligi bilan buni yuragini nariga ko'chirib o'tkazish mumkin. Yoki boshqa a'zosini ham. Lekin suyaklardan mumkin emas. Suyaklardan, chunki bu haligi tish shifokorlari agar shunda suyakdan foydalanaversin desa, odamlar sekin asta o'zining suyagini sotishni boshlaydi. Sotishni boshlaydi deganimiz o'layotgan odamlar nima deydi? Merosxo'rlariga aytadi, men o'lganimdan keyin deydi falonchi shifokorga yoki o'shanaqa ishlab chiqarayotgan zavod ishlab chiqarayotgan tashkilotga deydi, meni suyagimni, jasadimni sotib yubor deydi, foydalanasan deydi. Shunaqa bor. Insonlarning bosh chaqanog'idan narsa yasab qo'yayotganlar bor. Insonlarning suyagidan olib yana nimalardir yasab, haligi o'zlaricha suvenir yasab qo'yayotganlar bor. Zinat uchun foydalanayotganlar bor. Unda insonning mukarramligi qolmaydi. Mumkin emas bu narsa. Demak, to'ng'izniki va insonnikidan foydalanish mumkin emas. Boshqa hayvonlarnikidan foydalanish mumkin. Aytish mumkin bo'ldi. Xo'p, boshqa hayvonlar boshqa mamlakatdan kelyapti. Ya'ni musulmon bo'lmagan mamlakatlardan kelyapti o'sha mahsulotlar. Masalan, aytaylik, boringani o'sha molnikidir, qo'ynikidir, tuyanikidir, otnikidir. Foydalansa bo'laveradimi desa, foydalansa bo'laveradi. Ular musulmon emas-ku, ular mayta-ku. Ya'ni harom bo'lgan-ku. Harom bo'lgan bo'lsa ham foydalansa bo'laveradi. Chunki u suyagi qayta ishlanadi. Birinchidan, ikkinchidan mana bu yerda aytildi. Ha? Paylaridan foydalansa bo'laveradi. Suyaklardan foydalansa bo'laveradi. Shuning uchun filni suyagidan foydalaniladi, karkidonni suyagidan foydalaniladi. Va hokazo va hokazo foydalansa bo'laveradi. Nimaga? Chunki asl suyakda jon yo'q. Asl suyakda jon yo'q. Masalan, o'sha molni shoxini kesib olsangiz og'ritmaydi. Mana sochda ham jon yo'q. Sochni kessangiz og'ritadimi? Og'ritmaydi. Molni shoxini kesib olsangiz ham og'ritmaydi. Nimaga desa, unda ruh yo'q deydi. U jonsiz a'zo u deydi. U o'lishi bilan jonsiz a'zosi haromga aylanib qolmaydi. Suyaklar ham xuddi shunday. Undan foydalansa bo'laveradi. Demak, faqatgina o'sha boshqa hayvonlarni, ya'ni to'ng'izniki mumkin emas har qanday sharoitda ham va insonniki mumkin emas har qanday sharoitda ham va boshqa hayvonlarnikidan yasalayotgan bo'lsa yoki sun'iy holatda kimyoviy usullar bilan tayyorlanayotgan bo'lsa, undan foydalanish mumkin.